assalomu alaykum romovet uz kanali kuzatuvchilari bugun o'zimni xo'jaligimdan video bo'ladi mana shu tartibda mollarni sug'oramiz где то bir ikki minut ushlasak suvni nапор bilan mollarni tagiga e'tibor bermaysizlar qolamollarni uyga ko'chirganmiz videoni oxirigacha ko'rsalaringiz agar hamma uchun u veterinar vrach bo'ladimi chorvador bo'ladimi uyda ikkita dona qo'y boqadimi hamma uchun foydali video bo'ladi bugungi video kontentim bilganlarimni yana bir marta sizlar bilan bo'lishib chочему nima narsalarni qilish kerak qo'yish kerak hammasini hozir birma bir tushuntirib o'tib ketishga harakat qilaman e'tibor bermaysizlar mana shu tartibda beraman kechqurungacha Geç suv qolmaydi bu o'pqonlarda dastdan o'shuning uchun mana shuni ichiga beraman bu tarafi blok ko'rsat qotgan nasinda mana shu tartibda boqyapmiz mollarni bor suvni o'chirib bugungi suhbatimiz asd dorilar haqida bo'ladi bular o'zi nimaga ishlatilinadi qanaqa ishlatilinadi maqsadi nima bu dorini ko'pchilik biladi asd ikki dorisi asd antiseptik stimulyatori e, darogaa ikkinchi fraksiyasi uchi bor buni. birinchisi baxtga qarshi o'sha paytlar yo'qolib ketgan agar uni birinchisi bo'lganda edi juda katta ishlar bo'lib ketardi hozirgi kecha kunduzda meditsinada non qolmasedi agar buni birinchisi bo'lganda edi stalin paytida yo'q qilib yuborishgan uchinchi fraksiyasi e, и s uchinchi fraksiyasini aerozol spreyi ho'p buni bitta bitta tushuntirib o ketishga harakat qilaman bu o'sha rossiya bo'yicha dunyoda yo'q buni boshqa zavodi rossiya bo'yicha uchta zavod ishlab chiqaradi biovitek avz и armavir uchta zavod ishlab chiqaradi o'sha birinchisi bu biovitek juda samarali dori vositasi ekan man o'zim ishlatib ko'rdim bundayda auditoriya qaranglar раз kuzatyapsizlarmi man sizlarga bitta narsani tavsiya beryapmanmi u не рабочий bo'lsa tavsiya bermayman bitta dorini любой dori u qaysi bo'lishidan qat'iy nazar shu tavsiya beryapmanmina o'zim birinchi buni sinovdan o'tkazganman и keyin sizlarga tavsiya beryapman bu narsani o'shani hisobiga aytyapman bu рабочий dori полностью inструкциyasini o'qib ko'rsalaringiz bo'ladi tiniqroq qilib ko'rsat ichida mana shunaqa cho'kmalari bo'ladi kulrangdan qora ranggacha bo'ladi cho'kmalari unisi uchinchi fraksiyasi quyuqroq aerozol esa aerozol aerozolni qulaylik tarafi esa uchi mana shunaqa bo'ladi yo'q yaralarga ayniqsa и tepadigan mol otlarga zo'r qanaqa qilib ko'rsatsam bo'ladihir ketponni dastaaga sepsam hamma joyi sasib ketadi ko'rinyaptimi otadi mana shunday ko'piradi joyiga otgandan keyin yokida mana molni badani molga sepmoqchimiz misol qo'lida yoki tuyog'ida ko'rs e, videosini qo'yaman tuyoqqa ham sepganman qanaqa qilib обработка qilish kerak mana расстояниеda turamiz masofa saqlaymiz и sepamiz mana shunday qilib o'zidan qoplama hosil qiladi bemalol yomisol yarasi bo'lsa ham bemalol sepsa bo'ladi bo'ldi yuvosh janvor hidimiz sal nimaroq lekin yaralarni bitqizishga juda zo'r dori sizlarga asosan e, tushuntirib o'tib ketadigan joyim endi de, az sprey juda qulay sepishga surtiladigani ham endi pul jihatdan uni sal nisbatan arzonroq ichi o'sha o'sha narsa lekin u surtiladi o so, yaraga surtsa bo'ladi sшприц tortib qalin иголкаda o'sha zararlangan nimalarga aizd ikkini hatto odamlar ham o'ziga ayniqsa o'sha saхар bo'lgan odamlar ham tamponga shimdirib yarasini joyiga qo'yib yarani bitqizish xususiyatiga ega shu odamlar ham ancha paytdan beri ishlatadi bu dorini yaralarga boshqa nimalarga buni qo'llash tartibi bir necha xil holatda tushuntirib beraman hozir ekranda ham videosi chiqadi buni shpritsga tortib to besh millilitrgacha o'zim qilgan narsam to besh millilitrgacha tortib ustidan misol 5-10 ml a d y uch xil vitamin o'zida saqlaydigan Trivit, Tetramax va shunga o'xshash uchtalik vitamin o'zida saqlaydigan dori bilan qo'shib turib hayvonimizarni bo'ksasidan yoki bo'yin muskulidan inyeksiya qilinsa agar inyeksiya qilinsa agar tuxumdonlar stimullashi oshqozon ichakdagi muammolar va shunga o'xshash bir xilgi o'zgarmayotgan mollarda ham o'sha ochib yuborish xususiyatiga ega nimaga stimullaydi organizmni bu tabiiy antiseptik stimulyatorlik xususiyatiga ega va organizmdagi o'sha surunkali e, stafilokok streptokoklarni kombinatsiya qilib dorilar bilan bir o'zi mas kombinatsiya qilgan holatda inyeksiya qilsa ham bo'ladi bu dorini bu dorini o'sha qolgan antibiotik misol deksametazon dastim vashunga o'xshash preparatlar bilan birga kombinatsiya qilsak zo'r effekt beradi va man asosan ishlatadigan maqsadim bu narsani inyeksiya qilishdan maqsad g'onajinlar va sigirlarni tuxumdonlar disfunksiyasi tuxumdonlar disfunksiyasida inyeksiya qilaman va matkalarda bachadonni subinvolutsiyasi pastga tushib ketish holati matkalar qalin bo'ladi matkalarda stimulyatsiya bo'lmaydi bu narsani o'sha sxemam bor sxemamga qo'yib turib inyeksiya qilaman bundan tashqari o'zini bu dorini o'sha yigirma foizlik o'ttiz foizlik distillangan suvga aralashtirib turib bachadonni ichiga yuz ikki yuz millilitr yangi tug'ilgan bolalarga ikki litrgacha bachadonni ichini yuvish tavsiya etiladi o'zini ham misol o'n gramm yigirma gramm olib turib bachadonni ichiga o'sha tug'ib bo'lgan bachadonda ozgina shamollash bor kuyga keladi oqayotgan suyuqligi tiniq emas yering aralash yoki xira rang bo'lsa shuni o'zini jo'natsa ham bo'ladi primoy bachadonni ichiga antibiotik jo'natmasdan bachadonni stimullash xususiyatiga ega tuxumdonlarni disfunksiyasini to'g'rirlaydi eng muhim joyi sizlarga aytib o'tib ketadigan joyim inyeksiya ham qilmaysiz bachadonga ham jo'natmaysiz yara chaqalarga o'zlarigizda bo'lsa ham surtib sinab ko'rishlaringiz mumkin yoki hayvonlarni uchinchi fraksiyasini yarasiga tuyoq yaralarga qo'llashingiz mumkin buni eng o'sha doktor emas auditoriya uchun bu molingiz bor yem deb berasiz ko'rsat yem de berasiz misol doimiy желтkasi shishib turadi oshqozonni shish bo'ladi misol oshqozon bu tarafdan ko'rsatamiz operator olib keling bu mana shu taraf oshqozon bo'ladigan bo'lsa doimiy shish bo'ladi yemdi yeydi yemdi yegandan keyin shish paydo bo'ladi o'sha yerda havo surunkali yemdi yeyishi yaxshi настроениеsi yaxshi bir xil payt o'ta qattiq damlab qoladi vaqt o'tgandan keyin misol qo'yib yuboradi molingizni bilasiz ichida hech balosi yo'q misol salafan latta yo temir yemagan lekin har har zamon damlaydi o't yo'li jigarda shu muammo bo'lsa aga fermentatsiyani tiklab beradi berish tartibi bitta katta qora mol uchun yigirma millilitrlik sutkalik dozasi yuz grammdan 1 litr suvgacha aralashtirib 20 ml dorini og'iz orqali ichiriladi mana shunaqa gavdalik mollarga Xo'p, mayda qo'ylarga ikki millilitrdan besh millilitrgacha hattoki katta qo'chqor bo'ladigan bo'lsa 10 ml gacha ruxsat berilgan eritib suyultirib birga o'n birga yuz nisbatda deyilgan yani bu degani bir grammni o'n gramm suvga yoki bir grammni yuz millilitr suvga suyultirsa bo'ladi sizlar o'rtasini olsanglar bo'ladi misol yigirma 20 grammini ikki yuz millitr suvga eritib turib yo ya, yarim litr suvga eritib turib shisha butilkada chortoqni butilkasida tilini tortgan holatda ichirsalaringiz agar besh kun davomida mana shu narsani bersalaringiz agar o'shanaqa surunkali oshqozonni damlash fermentatsiyani yo'qolib ketishini oldini olgan bo'lasizlar va davolagan bo'lasizlar bu narsani o'sha ichirib turgan holatda bu narsa organizmda natriy va kaliyni organizmga shimilishini tezlashtirib beradi bu narsa ichirilgandan keyin organizm bu dorilarni kontaktlarni qoldiraman telefon qilib kimda kim, kim aptekar bo'lsa katta partiya sotib olmoqchi bo'lsa bemalol aloqaga chiqasizlar mani sinovimdan o'tgan dori man sizlar uchun tavsiya qilaman bu dorilarni video foydali bo'lgan bo'lsa mol qo'y boqadigan tanishlaringizga jo'natib qo'yinglar kanalni поддержка qilish uchun like и подписаться bo'lishni unutmanglar без подписка ko'rayotganlar sizlar bilan romabey uz bo'ldi